Ustalar yana bir dem olmaydigan bu. Harmon usta. Assalomu alaykum, yaxshimisiz obunachilar, sog'liqlar yaxshimi? Ishlar zo'rmi, ishlar yurishdiqmi? Xudo xohlasa yana ko'rib tursa bu havonim ajoyib bo'lib turibdi. Inshaalloh bu ishimizni bitiramiz. Ertaga Xudo xohlasa nasib etsa, kuch quvvat berib tursa, sog'liq bo'lib tursa bu ishimizni bitiramiz. U ishchalarni ham qo'yib qo'yamiz. Oxirida yana qiziq yerlar bo'ladi-ku yana. Shiqir shiqir degan yerlari. Bu videoni ham qo'yamiz Xudo xohlasa. Bizani kuzatishda davom etinglar. Kimda kim agar shuni летний кухня qurdirajak bo'lsa, jo'rangiz bo'ladimi, og'ayingizmi, qarindosh tug'aningizmi, xullas kim bo'lishidan qat'iy nazar ekranda nomerlar yozilib turadi, aloqaga chiqasizlar. Shu videoni shu tanishlaringizga tashlab qo'yinglar. Balkim sizlarning foydangiz deb bir sizlarga rahmat aytarlar. Asa do'stlar, bu ishimizni kuzatib boringlar, buni ham topshirib, keyin yana bir ishimiz bor. Uni ham kuzatib boramiz. Endi sir emas, Xudo xohlasa tez tez ishlamasak, bu havodan foydalanmasak bormi? Bo'lmaydi. Nechun desa, bu ishni Alloh taolo berib turibdi. Ol qulim, ishla deb turibdi. Ishlash kerak, yangi yil odam. Ishqir ishqir. Ol odamlar shashlik pishirmagan mangal qurdirib yotdi, yangi yil odam. Ishlatish Alloh taolo berib turgan bu ob-havodan foydalanish kerak. Asa do'stlar, sizlar bir foydalanamiz deysin, layklarni bosib, kommentariy yozib qoldirma, javob berib o'tamiz. И обязательно kanalimizga подписаться bo'lib qo'yinglar. Hammangizga kattadan katta rahmat. Layk bosib turganlara, kommentariy yozib turganlara, подписка bosib turganlara hammangizga rahmat do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha bizdan uzoqlashmanglar. Let's go.